Diqqat aholiga tezkor xabar. Kecha tunda O'zbekistonda dahshatli fojia yuz berdi. Barchani Alloh asrasin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Toshkentdagi Chorsu bozorida dahshatli yong'in yuz berdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligiga ko'ra, bozor hududidagi do'konlardagi yong'in 28-iyunga o'tar kechasi soat 1:12 da kelib tushgan. Alangani 12 ta yong'in qutqaruv ekipaji 1.5 soatda o'chirishga muvaffaq bo'lgan. Allohga shukr, yong'inda jarohatlanganlar va halok bo'lganlar haqida xabar kelib tushmagan. Hozirda vaziyat to'liq nazoratga olingan. Hodisa joyida Favqulodda vaziyatlar vazirligi va tegishli tashkilotlar rahbarlari o'rganish ishlarini olib bormoqda.